Barchiga, assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu saraton kasalligiga olib keluvchi mahsulotlar. Xayrli kun azizlar. Bugun biz zamonaviy jamiyatimizning muhim afsuski juda dolzarb muammosi haqida to'xtalib o'tamiz. Saraton kasalligi sonining o'sib borishi, odatiy iste'mol qiladigan taomlaringiz dahshatli kasalliklarning rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu esa sizning organizmingizga qanday xavf tug'dirishini xayolingizga ham keltira olmaysiz. Olimlar aniqlashi bo'yicha dunyoda 3-chi saraton o'simtalarining rivojlanishi noto'g'ri ovqatlanish hamda zararli bo'lgan mahsulotlar tufayli yuzaga keladi degan xulosaga kelishdi. Qanday mahsulotlar saraton kasalliklarini qo'zg'atishi mumkin? Gazli ichimliklar. Tarkibidagi shakar moddasi tanadagi saraton hujayralarining rivojlanishi uchun muhit yaratadi. Shunisi qiziqki, karamel rangidagi gazli ichimliklar tarkibida kanserogen elementga ega bo'yoq ishlatilishini kamchilik odamlar bilishadi. Shuning uchun iloj boricha gazli ichimliklarni iste'mol qilmang. Bundan ko'ra oddiy ichimlik suvi foydalidir. Agarda gazli ichimliklardan voz kecholmasangiz, iloji boricha karamel rangli ichimliklar sotib olmang. Shakar. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, ba'zi suvli shakarlar tanaga toksinlarni chaqirar ekan. Chunki ularning ishlab chiqarilishining xavfsizligi hali isbotlanmagan. Bu haqiqatan ham bo'lishi mumkin. Go'sht. Go'shtlarning ba'zi turlari saraton kasalligi rivojlanishi xavfini oshirishi mumkin. Masalan, chala pishirilgan go'shtlar tanaga kanserogen uglevodlarni katta qismini yetkazib beradi. Shunday ekan, bu turdagi go'shtlarni tanovul qilmang. Mutaxassislar bu turdagi go'shtlarning tanada saraton hujayralarini ko'payishini aniqlashgan. Masalan, britaniyalik mutaxassis fikriga ko'ra, qizil pishmagan go'shtni tez-tez iste'mol qilish ichak rivojlanishiga olib keladi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, kuniga 70 grammdan ortiq qizil go'sht iste'mol qiladigan odamlar kuniga 20 grammdan go'sht iste'mol qiluvchilarga qaraganda kasal bo'lish xavfi 20% bo'lar ekan. Go'sht mahsulotlari qatoriga kiruvchi kolbasa va sosiskalarning tarkibida oz miqdorda nitrat va ko'p miqdorda tuzlar bo'lib, ular mahsulotga mazali ta'm, chiroyli ko'rinish hamda uzoq muddatda saqlash imkonini beradi. Ularni har kuni iste'mol qilish bir vaqtning o'zida bir kishi zararli moddalarning katta qismini oladi. Iloji boricha ratsioningizdan faqat yangi va tabiiy go'sht mahsulotlarini qo'shing. Konservantlanmagan va qayta ishlov berilmagan go'sht mahsulotlarini iste'mol qiling. Yog'li ovqatlar. Yog'li ovqatlarni muntazam iste'mol qilish xolesterin moddasini oshishiga olib keladi. Natijada semirish hamda qon bosimi oshishi yuzaga keladi. Bunday o'zgarishlar tana hujayralaridagi xavfli o'simtalar rivojlanishini kuzatib beruvchi mutatsiyaga olib keladi. Shu bilan birga, bir vaqtning o'zida hayvonlarning yog'li va trans yog'larning iste'moli zararli oqibatlarga olib keladi. Baliq. Lasos balig'i odamlar uchun foydali proteinlar va omega yog' kislotalarining ajoyib manbai hisoblanadi. Baliqlarning barchasi bir xil foydalidir. Agarda baliqlarni fermada tabiiy oziqa o'rniga kimyoviy moddalar bilan boqilsa, zararli moddalarni olish xavfi ortadi. Dehqon uchun asosiy daromad bo'lishi barchaga tushunarli emasmi? Sog'lig'ingizga zarar yetkazmaslik uchun iloji boricha okeandan tutilgan baliqlarni sotib oling. Konservalar. Bu holatda bankalardagi muhrlar mahsulotlarni zararli ekanligi yoki yo'qligi ifodalaydi. Bu qutilarning yuzasi maxsus modda, ayol jinsiy gormonining estrogen tarkibidagi bisfenol modda bilan qoplangan bo'ladi. Ushbu modda uzoq saqlansa, miyaga, reproduktiv tizimiga hamda saraton kasalliklari xavfini oshirishiga olib keladi. Bu holda ma'lum bir xavf pomidorni iste'mol qilishda bo'ladi. Zararli kislota va moddalar pomidorlarga o'tib qolishi mumkin. Iloji boricha yangi yoki muzlatilgan pomidorlardan, aks hollarda shisha bankalarda yopilgan mahsulotlardan foydalaning. Konserva tarkibini ko'rib chiqing va bisfenol A yozilganini xarid qilmang. O'simlik moyi. O'simlik moylarining bir qismi kimyoviy jarayonlar orqali olinadi.
allaqachon kimyoviy moddalar yordamida qayta ishlangan kerakli mustahkamligini ta'minlaydigan yog'lar iste'molchiga yetib keladi. Ulardan foydalanib taom pishirish jarayonida esa qo'shimcha omega 6 zararli kislotalarni olish xavfiga duch kelasiz. Faqatgina soya va zaytun yog'lari kimyoviy ishlov berilmaydi. Ularga diqqat bilan nazar soling. Margarinlar, sariq yog' tarkibidagi to'yingan yog'lar inson salomatligiga zarar yetkazishi mumkin. Shu sababli ko'plab odamlar o'z iste'mollariga sariq yog' o'rniga margarinni tanovul qiladilar. Ammo so'nggi tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, margarinni tarkibidagi trans yog'lar oddiy sariq yog'ga qaraganda zararli bo'lishi mumkin. Bundan tashqari margarin o'simlik va gidrodenerator yog'lar bilan boyitilgan. Zararlarini esa yuqorida ta'kidlab o'tdik. Parhezli taomlar. Ushbu taomlarning foydalari faqatgina nomlarida bo'lishi mumkin. Aslida esa ularning tarkibida yog'ning o'rniga shakar va shakar kukunlari qo'shiladi. Bu bizga ma'lumki, bu mahsulotlar saraton hujayralarining rivojlanishi uchun qulay sharoit yaratadi. Tozalangan oq un. Oq unning tozalanayotgan jarayonida ozuqa moddalarining ko'pi yo'qoladi. Mahsulot oq rang bo'lishi uchun xlor bilan ishlov beriladi. Sotuvga esa uglevod sifatida chiqariladi. Tanaga esa uglevodlar shakarga aylanib tushadi. Bunday sharoitda saraton hujayralari foydalanib xavfli belgilarni qo'zg'atadi. Buni hisobga olgan holda oq undan ko'ra bug'doy unini ishlatishingizni tavsiya qilamiz. Tozalangan shakar. Saraton hujayralarini xush ko'ruvchi yana bir qimmatli shakar manbai, o'zi bilan yana bir zarar keltiruvchi mahsulot makkajo'xori siropi hisoblanadi. Fruktoza asosida tayyorlanadi. Makkajo'xori siropi gazlangan suv sanoat taomlari tarkibidagi shirinliklar, muzqaymoq, jile, yogurtlarni o'z ichiga oladi. Shirinliklarga bo'lgan ehtiyojingizni tabiiy asal va mevalar bilan qoldirishingizni tavsiya qilamiz. Mikroto'lqinli pechda tayyorlanadigan popkorn. Popkornni yoqtiradiganlar uchun mikroto'lqinli pechda tez va oson tayyorlanadigan taom turi hisoblanadi. Qadoqlab sotiladigan idishlarda esa makkajo'xori kanserogen kislota bilan qoplangan bo'ladi. Agarda mahsulot lazzatli bo'lsa, demak ularning tarkibiga toksinlarni katta qismini qo'shishligidan darak beradi. Bunday xavflarni oldini olish uchun esa ekologik toza mahsulotlarni sotib oling. Popkornni esa o'zingiz uy sharoitida ham tayyorlab ko'rishingiz mumkin. Chipslar. Ehtimol kartoshkadan tayyorlangan chipslarni zararli ekanligini eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mahsulotni tayyorlashda quyidagilar qo'llaniladi. Kartoshkani trans yog'larida qovurib, unga ko'p miqdorda tuz qo'shiladi. Tayyor bo'lgandan keyin ular konservantlanadi hamda sun'iy ta'm bilan ta'minlanadi. Kartoshka fri. Kartoshka fri tayyorlash jarayoni ham xuddi shunday kechadi. Bunday mazali mashhur taom tarkibiga ko'p miqdorda tuz va ularning barchasi zararli bo'lgan trans yog'larida qovuriladi. Bundan tashqari kartoshka frini juda ham yuqori haroratda pishiriladi. Shuning uchun zararli bo'lgan kanserogenni keltirib chiqaradi. Bu sigaret tutunida ham mavjud. Genetik modifikatsiyalangan mahsulotlar. Bunday mahsulotlarning paydo bo'lishi ishlab chiqaruvchilar uchun katta yutuq bo'ldi. Chunki ularning mahsulotlari jozibali ko'rinib, zarar kunandalardan yiroq bo'lib uzoq muddat saqlana olinadi. Bunday mahsulotlardan foydalanish xavfsizligi hali isbotlanmagan, lekin ulardan foydalanayotgan paytdagi zararli moddalarning xavfi juda katta. Mevalar va sabzavotlar. Sabzavot va mevalarning yetishtirishida kimyoviy moddalardan foydalanish hanuzgacha fermerlar tomonidan faol qo'llanilib kelinmoqda. Bunday tarkibda ishlov berilgan sabzavotlar jiddiy kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu jumladan saraton kasalini ham. Masalan, Yevropada ilgari ishlatiladigan alterazin moddasini allaqachon taqiqlangan. Bunday jarayondan hozirgacha boshqa mamlakatlarda faol qo'llanilib kelinmoqda. Kimyoviy moddalarsiz yetishtiriladigan ekologik toza meva va sabzavotlarni xarid qiling. Ovqatdan oldin esa ularni yaxshilab yuvishni unutmang. Spirtli ichimliklar.
Spirtli ichimliklarni haddan ziyod ichish miya, yo'g'on ichak jigarida saraton rivojlanishiga olib keladi. Amerikalik mutaxassislar tomonidan o'tkazilgan so'nggi tadqiqotlar shundan dalolat beradi. Umid qilamizki, ushbu video orqali o'zingizga kerakli va muhim bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Ushbu videoga like bosib va do'st yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. O'zingiz haqingizda doim g'amxo'rlik qiling. Faqatgina toza, sifatli mahsulotlarni tanovul qiling va doim sog'-salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.